Lider bo'lish uchun tanlangan direktor yoki bosh menejer bo'lish shart emas. Lider yoxud yetakchi bu boshqalar uning tendensiyalari va g'oyalari ortidan intilishini istaydigan shaxsdir. Liderlikka vaqtincha erishish ham mumkin, ammo haqiqiy liderni keyingi olg'a qadamlar bilan o'zgartirib bo'lmas sodiqlik ajratib turadi. Korxona va tashkilotlardagi yoshlar orasida zamonaviy boshqaruv tizimini to'g'ri tashkil qilish va bu orqali samaradorlikka erishish uchun ham liderlik qobiliyatiga ega rahbarlarni shakllantirish muhim masala sanaladi. Shu munosabat bilan Olmaliq kon metallurgiya kombinati o'quv markazida ijro apparati kasaba uyushmasi qo'mitasi tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasi konchilik va metallurgiya sanoati xodimlari kuniga bag'ishlangan Men liderman ko'rik tanlovi bo'lib o'tdi. Lider yoshlarimizni ajratib olish uchun, ularga imkoniyat berish uchun bugungi Men liderman konkursini ijro apparati kasaba uyushmasi o'quv markazi bilan hamkorlikda o'tkazyapmiz. Qizg'in va murosasiz o'tgan tanlovda ishtirokchilar 4 xil shartlarda kuch sinashdi. Dastlab o'z liderlik qobiliyatini namoyon etish uchun har bir qatnashchi o'ziga xos tanishtiruv qismini havola etdi. Keltirdim sizlarga aziz bir kalom, ichab xodimasidan salom, assalom. Ikkinchi savol-javob shartida esa liderlikka da'vogar tanlov ishtirokchilari taqdim etilgan savollarga javob berish orqali o'z mahoratlarini namoyon qilishdi. Ozgina liderlik haqida seminar tayyorlandi, ruxsat bersangiz. Shuningdek, ishtirokchilar muammoli vaziyatlar yechimini topish va erkin mavzu shartlarida o'zaro bahs olib borishdi. Kirpichnida turardim, qaytishni bilardim, shaharda esa bu men tomon kelardim. Yo'lni to'sib bosa gap boshladim bir pasda. Rosti, sizni sevaman. Tanlov yakunlariga ko'ra o'quv markazi mutaxassisi Shahzod O'rolboyev g'olib sifatida e'tirof etildi. O'zimni mening kasbim faxrim maqolasi bilan 2020-yil O'quv markazining yana bir xodimi Shahboz Rahmonov esa ikkinchi o'rinni egalladi. Ishlab chiqarishni avtomatlashtirish boshqarmasi sharafini himoya qilgan Durdona Nasrullayeva 3-chi o'ringa munosib topildi. Mashaqqatli kasb ila montajchi bo'lib ishladim. Axir jamoa birlar. Boshlig'im Aziz aka. Malaka baholash markazi mutaxassisi Shuhrat Normatov esa umumiy yig'ilgan ballar bo'yicha 4-chi o'rinni hamda eng bilimdon ishtirokchi nominatsiyasini qo'lga kiritdi. Tanlov ishtirokchilariga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi.